Assalomu alaykum kanalimiz obunachilari. Bugun sizlarga tabletkalarni maydalab iste'mol qilishning zararli tomonlari haqida aytib o'tamiz. Birinchisi, narkotik tarkibli dorilarni maydalab iste'mol qilish uning ta'sirini yo'qotishi mumkin. Ikkinchisi, dozalashda xatolik yo'l beradi. Uchinchisi, faol moddaning ajralib chiqib ketishi mumkin. 4. Dori vositalarini qabul qilganimizda surilishning o'zgarishi. 5. Ifloslanishi mumkin. 6. Sezuvchanlik va allergiya berishi mumkin. Tabletkalarni qabul qilishda nimalarga e'tibor berish kerak? Tabletkalarni birgalikda qabul qilmang. Tabletkalarni ovqat bilan aralashtirmang. Tabletkalar va kapsullarni bir xil shakl hamda